Assalomu alaykum, Ortiqjon Jo'rayev kanalining a'zolari. Videolarimizni bitta ham qoldirmay ko'radigan muxlislari, sizlarda ham sotiladigan texnikalar bo'lsa, videoni balandida telefon raqamlarimiz bor, Telegram ishlab o'tiribdi. Texnika agregatlaringizni Telegramga tashlaysiz, biz bu yog'ini bomba qilib chiqaramiz. Sizdan arzimagan like, kanalimizga yangi bo'lgan obunachilar, podpiska bo'lib, qo'ng'iroqchani bosib, o'zingizga kerakli texnikalarni obligatorli kommentariyaga yozib qo'ying. Biz ko'p gapirib o'tirmay, eng ko'p texnikalarimizni bugungi sonidagisini boshlab beramiz. Qani ketdik texnikalarni intiqlik bilan kutib o'tirgan obunachilar, bugungi sonimizdagi texnikalar hammasi sizlar uchun. Birinchi texnikamiz MTZ82.2 traktori. Motor polni qara motor, turbinalik, ideal holatda hammasi yangi. Korobka yangi, zadnomos yangi, hamma joyi yangi, rulla gidravlika, vomla ishlaydi. Korrochi umuman biron joyga xarajati yo'q, 4 ta balon tortadigan ideal holatdagi mana shu yerda ko'rib o'tirgan Belarusda. Yangisi desak ham bo'laveradi, dokumentlari joyida. Kelishi bilsak bitta pulugi bor, uni ham qo'shib beramiz deyaptilar. Narxi hozirda 110 million juda ham arzon narxda. Telefon qiling, qolgan ma'lumot telefonda bo'ladi. Samarqand viloyati Ishtixondan 3 kalli so'lik mayda kabinka Belarusda vapshi super agregatlari bilan bo'ladi. Samarqand layklar sizlardan qani ketdik. Sizlar uchun traktorchamizni korobka, zadnomos, motor hamma joyiga javob, chotki traktor biron joyda biron ayb yo'q. Yarim kalitda zavodit bo'ladi, dokumentlari joyida. Bu traktorimizga qo'shib beradigan zo'r ideal holatdagi tilichka presebi bor, presebi qo'shib beriladi. Yana pulugi bor, 3 korpuslik, u ham qo'shib beramiz. Chizili bor, molasi ham bor, baranasi ham bor. Mola poyasi, karchopkasi, korochi juda ham ko'p agregatlari bilan komplekt pul zalur bo'lgani uchun sotilibdi. Narxi 100 million bu aytiladigan narxi, yana kami bo'lib kelishsangiz bo'ladi. Bu narxga buncha agregat, bunoqa texnikani topish qiyin. Tortinmay telefon qiling, qolgan ma'lumotlar Samarqand viloyati Ishtixonda bo'ladi. Qani Surxon, sizlar uchun ham Belaruschani zo'ri bor, layklarni gumullatib qo'yamiz. Surxondaryo viloyati Sho'rchidan katta kabina Belarusda ideali. 1994-yil ishlab chiqarilgan, dokumentlari joyida. Motor korobka polni remontdan chiqqan. Motorchaga даже yangi galovka bosdik. Hamma joyi ideal, super holatda. Umuman biron joyda xarajati yo'q, balonchalari ham bomba deyaptilar. Narxi 72 million telefon qilsangiz, kami bo'lib kelishsangiz bo'ladi, tortinmay telefon qilasiz. Ko'pchilik obunachilarimiz so'ragan edi, gaz 53 ni tex pasporti, dokumenti korochi sotiladi. Metan, gaz hammasi ruxsati bor, faqat dokumentni o'zi berib yuboradilar, 800 dollar. Telefon qiling, kami bo'lib kelishsangiz bo'ladi. Bu dokumentimiz Surxondaryo viloyati Boysunda, Surxon. Qani ketdik sizlar uchun bu. Bitta texnikamiz yangisi, kattasi bo'ladi, mana shu yerda ko'rib o'tirgan Belarus 12-20 Farg'ona viloyati Buvaydidan. Holati yangiday, polni hamma joyi remontdan chiqqan katta texnika, bomba texnika. 2012-yil ishlab chiqarilgan, sostenachasi udar, biron joyda kamchiligi yo'q, hozirda olib minish kerak. Bu texnikachamizni narxini hozirda 19 ming dollar deyaptilar. Telefon qilsangiz yana kami bo'lib kelishtirib beradilar. O'zingizni qiziqtirgan любой ma'lumotni telefon qilib o'zlari bilan gaplashib narxlarni kelishsangiz bo'ladi, telefon qiling. Surxon, sizlar uchun agregatlarimiz bor, balon so'ragan akalar uchun balonimiz ham bor. Surxondaryo viloyati uzun layklarni gumullatasiz. Sizlar uchun zo'r tilichka, zo'r presebimiz bor. Mana shu yerda ko'rib o'tirgan tilichka preseb, sostenasi zo'r, xuddi ko'rib turganingizdek. Balonlari ham pashti yangiday, faqat olib ishlatasiz, umuman biron joyga xarajat qilmaysiz. Bundan tashqari 2 dona balonlari bor ekan, 15 yarimlik bediska, bu ham sotiladi, ikkovini komplekt bir joyga sotamiz deyaptilar. Balonlarni narxini 2 million deyaptilar, tilichka presebimizni narxi 18 million. Telefon qilasiz, o'zingizga yoqqanini borib tanlab olib kelishingiz mumkin, tortinmay telefon qiling. Farganski Dalina, sizlar uchun ajoyib holatdagi yangi selka bor. 2019-yil mana shu yerda ko'rib o'tirgan selkani bombasi. Narxi 6 ming dollar, telefon qiling, o'zingizni qiziqtirgan любой ma'lumot telefonda bo'ladi. Qani ketdik Surxondaryo, sizlar bugun chempion, sizlar uchun eng zo'r texnikamiz bor. T28 ni udari, polni yangi qilingani. Surxon layklarni gumullatib qo'yamiz, sizlar uchun ideal holatdagi mana shu yerdagi T28 bo'ladi. Surxon sho'rchi, qani ketdik bu sizlar uchun bo'ladi. Traktorchamizni biron joyda biron aybi yo'q, bir boshdan hamma joyini noldan ko'rib chiqqanmiz, hamma joyi yangi desak ham bo'ladi. Umuman xarajat qilmaysiz, faqat olib minasiz, dokumentlar ham joyida. Prosta minadigan odam yo'qligi uchun sotamiz dedilar, akamizni o'zlari Rossiyada ekanlar.
Bu texnikamızda kuşu bir adıgan pullu göç çizili bor, çizilini olmuşka 90 yakılı bir işletçeyen bölüldü. Narxı kampiligiga 305 milyon kamı bok ilişsengiz bölüldü tortun may. Telefon kılı. Samarkan Urgut, silayan borsula sila uchun ham agregatçalan. Zürü bor köpçülük süregen obnaçılarımız uchun jatkanı bombası. Mana shu yerda ko'rib o'tirgan jatkacha hamma joyi ishlaydi, luboy narsani o'radi. Narxi 15 million telefon qilsangiz, kami bo'l kelsangiz bo'ladi. Bundan tashqari bu akamizda yana bitta ideal holatdagi diskli kasilkalari bor ekan. Polshada ishlab chiqarilgan, yili 2020-yil. Buni ham mana shu yerda rasmlari bor, ko'rasiz, baholaysiz. Bu kasilkani narxi 20 million telefon qiling. Buni ham kelishtirib olsangiz bo'ladi, tortinmay telefon qilasiz. Assalomu alaykum hurmatli kuzatuvchilar. MTZ 80 traktorimiz sotiladi. Balonlari yangi, uchala balonni ham yangi. Nol tahlangan balonlar. Qora motor. Karavotda zarnamoslarda umuman da ish yo'q. Katta kabina. Nima oldi balonlar yangi. Kompressorlar hamma yoqda ishlaydi. Avtol rasporti yo'q. Mana taglari. Zarnimos. Eshiklar yangi qo'yilgan. Davlat nomeri bor. Dokumentlari joyida. Barcha bo'lada umuman yog'oqmaydi. Hamma yoq joy-joyida. Paralar hamma yoq bor. Montaj qilish kerak, montaj bo'lmagan. Salon qismiga chiqamiz. Mana salon qismimiz mana. Akkumulyator ham yangi. Yarimtaga zavodik bo'ladi. Mana eshitib o'tiribsizlar, Namanganlik obunachilarimiz bu Belarusca silov uchun bo'ladi. Akamizda aytishlari bo'yicha yangi traktor ham buna emas, yangi traktordan ham ideal qilib o'zim uchun taxlaganman. Hamma joyi yangi, balonlari yangi, stator akkumulyatorlari yangi, ichlari ham yangi. Biron joydan xudo xolasa ayb top olmaysiz deyaptilar. Bu traktorimizni narxi 75 million bo'y aytiladigan narxi, telefon qiling, o'zingizni qiziqtirgan luboy ma'lumotni Namangandan olishingiz mumkin. Sotiladi. Test 130 ni holden. Motorlar qilingan. 10-15 kun bo'lib qilingan. Hamma joy nahadi. Ayblar yo'q, bitta ishlar bo'lsa bitgan ichida mana shu yasa qo'yilgan. Mana olvaron yangi. Bir yil bo'lgan. Nasıl iski o'zini radnoy bo'lan. Tur korpusli plug bor. Pichizil sotilmaydi. Mana eshitib o'tiribsiz akamizni ma'lumotlarini ideal holatdagi yana bitta plugi qo'shib beriladi dedilar. Bu traktorimiz 2010-yilda ishlab chiqarilgan. Andijon viloyati Shahrisabzda bu texnikachani ideali. Motorcha 15 kun bo'ldi dedilar, aytib o'tib ketdilar. Korobka o'chilmagan, shestrnalar brontasi almashmagan, hammasi radnoy, korobka o'chilmagan, umuman bron joyiga xarajati yo'q. Narxi 15 ming dollar. Telefon qiling, kamobo kelishtirib beradilar. Bo'lgan ma'lumot telefonda. Ana endi bu yo'g'i texnikachalarni hali udarchalari bor. Qani ketdik Qashqadaryo, sizlar ham borsizlar. Qashqadaryo huzur. Layklarni gumillatamiz. Sizlar uchun 3 kalli so'lik mayda kabina. Belarusda zo'ri. 1989-yil ishlab chiqarilgan, holati ideal ishlab turibdi. Kamchiligi yo'q. Vomlari ishlaydi. Stator akkumulyatorda zavodit bo'ladi. Dokumentlari joyida. Yana qo'shib beradigan puluk chizillari bor. Puluk chizillari bilan birga komplek 55 million deyaptilar. Bu juda ham arzon, telefon qiling. Kamobo kelsangiz bo'ladi.
Surxon sila uchun ham eng arzon Belarusimiz bor. Layklarni banglatasizlar. Kommentariyaga o'zingizni, fikringizni qoldiring. Kimga qanaqa texnika kerak, yozib qoldiring. Kim qaysi oblastdan videolarimizni ham ko'rib o'ray ko'mbisa, obizatelni o'sha oblastni yozib qo'ying. Biz ko'raylik, qaysi oblastdan ko'p obunachilarimiz bor. Surxondaryo viloyati Denov qani ketdik sizlar uchun. Mana shu yerdagi 3 kalli so'lik katta kabinka Belarusda. Zuri, sostenasi zur, balonlari, ollagi, yangi arqalari 70-80%. Dokumentlari joyida, stator akkumulyatorda zavodit bo'ladi, motor korobkada umuman xarajat yo'q. Akamizni o'zlari faqat Rossiyadalar, minadigan odam yo'qligi uchun sotamiz deb akamizni. Nomerlarini ham pastda qoldiramiz, Telegram, WhatsApp bor, bemalol bog'lansangiz bo'ladi. Bu traktorimizni narxini hozirda 50 million deyaptilar. Juda ham arzon narxda, telefon nomerlar pastda, telefon qiling. Ana endi texnikani katta bo'lganidan qidirib yurgan akalarimiz uchun mana sizlarga texnikalarni udarlari bilan boshlaymiz. Katta texnikalarimiz. Qani ketdik sizlar uchun Farg'ona viloyati O'zbekiston tumanidan Farganski dalina layklarni gumulatamiz. Mana shu yerda ko'rib o'tirgan Maral kombaynini ideali yangisi desak ham bo'ladi. O'zbekistonda 2 sezon ishlagan. O'zi germanski, hamma joyi radnoy, hamma joyi o'ziniki, hozir ham ishga tayyor qilib qo'yimiz deyaptilar. Bu texnikamiz 1994-yil ishlab chiqarilgan. Qaruvchi garantiyalik texnika, pulni pachkalab topadigan texnikani udari kakras sezoni boshlanibdi. Narxi 16400 dollar, telefon qiling. Kamo bo kelishtirib beradilar, videolari ham bor, ko'rib baqolab tortinmay telefon. Ana endi ko'pchilik obunachilarimiz qidirib yurgan MX 140 bo'ladi. Navoiy viloyati xatirchi sizlar uchun. Navoiylik obunachilar qani ketdik, layklarni ayamanglar. Sizlar uchun MX 140 ni zo'ri 2008-yil ishlab chiqarilgan. Motor korobkada umuman xarajati yo'q, balonlari ham zo'r, dokumentlari joyida, umuman biron joyida xarajati yo'q. Narxi 180 million, telefon qiling. Yana savdosi bo'lib kelishamiz deyilgan. Bu aytiladigan narxlar, telefon qilsangiz kelishsangiz bo'ladi, qolgan ma'lumot Navoiyda. Mashhur bo'lgan sotiladi. 2003-yil. Pikap bo'lib taqlangan. Olma joy kraskadan chiqqan. Stamina degan odam yo'q. Yazana shun tayga qo'yildi, ustalik metani bor. Bu yana o'z ichidan ishlar yana kulturni, ajran turgan mashina. Prosta minadigani yo'q. Aziz obunachilar, sizda ham shunga o'xshagan texnika, agregat, zapchas, любой sotiladigan uyingizda keraksiz narsa bo'lsa, videoni boshida telefon raqamlarimiz bor, reklama xizmati uchun Telegram kanallarimiz 24 soat ishlab o'tiribdi. Любой paytda shang biza chiroyli qilib reklamalarimizni chiqarib beramiz. Ortiqjon Jo'rayev degan Telegram kanalimiz bor, Ortiqjon Jo'rayev degan YouTube kanallarimiz bor. Juda ham ko'p texnikalarni juda ham tez chiqaramiz. Boshqa YouTube kanallarga nisbatan bizani kanalga juda ham tez chiqadi. Rasm danalarimizni tashashga uslub qilmasdan uyingizga klient borib o'tiradi. Tortinmay bizani kanalga tashang texnikalaringizni, biz banglatib chot qilib chiqarib beramiz. Texnikalaringiz bo'lsa, sotmoqchi bo'lsangiz, olmoqchi bo'lsangiz, videoni pastida podpisatsiya degan tugmachamiz bor, qizil, o'chani bosib qo'ng'iroqchani bosib qo'yasiz. Yangi chiqqan texnikalarni eng birinchilardan bo'lib ko'rib olish imkoniyatiga ega bo'lasiz. Layklarni banglatib bo'lsin, kommentariyalarni yozing, qani